Sergeli moshina bozoridamiz. Aziz obunachilar, moshinamiz 2019-yil, 92 ming yurgan moshinamiz. Oldi американка, orqa Optra, to'rtinchi поколение, gazlargacha bor. Ich salonni bitta ko'rasizlar. Hozir kirdi moshinamiz. Endi yakshanba kungacha, xudo xohlasa, tayinlaymiz buni. Yurgan masofasi ham mana 92 ming hali bo'lmadi. Holatini ko'ryapsizlar, mana tepalari ham alkantara qilingan, полный. Короче, ichini ko'rsanglar, liydi. Tashqarisi Gentra bo'lib yotibdi. Bunaqa anchadan beri bunaqa наворот li mashina kelmayapti. Gentraga любой наворот ketaverar ekan, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, buni отдых kuni bitta ko'rasizlar. Yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib qo'yasizlar, aziz obunachilar, salomat bo'lasizlar.